Uyumga tabib niqobida kelgan kimsani hozirning o'zida otib tashlashga tayyor edim. Toki düşmanlarını kırıp tashlamagunimcha g'am hasratdan yuragim kuyib, taqqa to'xtamasa bas diye sarbuloq chiroqlari sari shoshildim. Toki düşmanlarını kırıp tashlamagunimcha g'am hasratdan yuragim kuyib, taqqa to'xtamasa bas diye sarbuloq chiroqlari sari shoshildim. Ko'zlarim endi yoshga emas, qonga to'lgandi. Kimsasiz yo'lda kechasi yolg'iz ketayotganim uchun bo'lsa kerak, ortimdan kelayotgan mashina hech qanday ishoramsiz g'iqqillab tormozlandi. Haydovchi boshini chiqargan edi dedim. Sarbuloqqa tashlab qo'ying, pulingizni beraman. Xo'p, o'zim ham o'sha yoqqa ketayotgandim. Haydovchi yuz ko'zimdagi vajohatdan cho'chidi. Siz nima desangiz shu opajon. U opajon deb murojaat etgan bo'lsa-da, mendan kamida 10 yosh katta edi. Qotma gavdasiga, chiroq tushganda ko'rinayotgan ajinlarga qarab, hoyna-hoy, bola chaqa tashvishida yurgandir degan xayolga bordim. Shunday odamlar ko'p, yulduzlardan ham ko'p. Umri bola chaqasini boqish, to'y qilish, uy qurish bilan o'tadi. Hayotining mazmuni, me'yori shu. Agar me'yor buzilsa, bular jinoyatchilarga aylana boshlashadi. İçkilikbozlikka sarflangan pullar, misli ko'rilmagan darajadagi nafs, fohishalarning ustidan sochilgan harom qog'ozlar, birovning xotinini yo'ldan urishlar. Bu odamning shunday yurgani ma'qul dedim. Hammadan baxtli, mashina bor, uy bor, har yili yo uyda, yo biron jigarinikida to'y, har xil shirin tashvishlar. Menda hozir miltiqdan boshqa narsa yo'q. Kulgim qistadi. Haydovchi menga g'alati qarab qo'ydi. Ovoz chiqarib kuldimmikan degan gumonda labimni tishladim. Baxtli odamni bezovta qilishni istamasdim. U mendan pul olmadi. Qaytanga benzavod ko'chasi boshiga tashlab qo'ydi. Urush maydonida xaroba uylar oralab borayotgan askardek his etardim o'zimni. Dushman uyasiga oz qoldi. Mana, pusib boryapman. Qo'limda qurol. Bir odamdan boshi berk ko'cha qayerdaligini so'ragandim. To'g'ri ketaversam, undan chiqishini aytdi. Zavod va charog'on inshootlardan uzoqlashib, hashamdor, zulmatbaxsh devorlar orasiga kelib bordim. Boshi berk ko'chaga burilganimda, qizimning ayajon degan nolasini eshitgandek bo'ldim. Qayerdadir Behruzjonim yig'layotgandek tuyuldi. Avval suvga cho'ktirilib, azoblarga giriftor etilib, keyin o'g'irlangan Asilbegim, polvonim ko'z oldimdan o'tdi. Mavlon Simos ham mung'ayib qolgandi. Oilamning taqdiri nima kechgan o'zi? Nahotki bir necha daqiqa o'tib, mutxish sirli voqealarning tagiga yetsam. Hozir ko'rsataman, hozir, telbavor pichirlash chiqdi bo'g'zimdan. Oilamning boshiga it kunini solgan, sen to'ng'izga hayvonlik qanday bo'lishini ko'rsataman. Hozir o'z qoningga belanasan, qiynalib bo'lasan. Shoshmay tur sen, shoshmay tur. Temir darvozaning eshigi qiya ochiq ekan. Taraqlatgancha lang ochib darvozaxonada paydo bo'ldim. Nexia turibdi. Hovli charog'on. Erkak kishining kimgadir jerkigan namo gapirgani eshitildi. Darvozaga qaranglar, kimdir keldi. Hovli sahniga chiqdim. Miltiq qo'ndog'ining yon tomonida yana bir surgich bor edi. Tepkini bossam otilmasa, bundan chiqdi shunisi saqlagich. Shundoq so'ramanu, ikkinchi marta bosaman. Albatta otiladi. Xiyonat qilmaydi menga. Agar uyda odam ko'p bo'lsa, masofa saqlab o'q uzaman. Toki qayta o'qlab olgunimcha tashlanib qolishmasin. G'ishtin saxinga jimjimador naqshli sarg'ish chorpoya o'rnatilgan edi. Oyoqlarini salanglatib, on taxtaga suyanib bir erkak maykachan o'tirardi. Dastavval menga ajablanib qaradi. Keyin rang ro'yi murdanikidek oqarib ketdi. U erimning janozasidan avval 3 gün uyimizga qatnagan tabib qiyofasidagi o'sha kimsaning shaxsan o'zi edi. Va nihoyat Ablahning uyasini hech adashmasdan topib kelgandim. Sharifa, dedi u o'rnidan dik etib turib. Ismimni esingdan chiqarmabsan-da. Menga qarang. Jirkanch basharangni nimasiga qarayman? Bu basharani yanchish kerak, yanchish. Yo'q, siz avval gapga quloq soling.
miltiq ustidagi matoni yulqib oyog'imdagiga tashladim. G'azabim jo'ssa-da, otish oson emasligini tushundim. Qolaversa, avval oilamning qismatini so'rashim kerak edi. Bolalarim qayerda? Bir qadam tashladim. Mavlonchi, Mahkamjon qo'lini ko'tarib ortga tislandi. Nimalar deyapsiz, Sharifa? Ovozi titradi uning. Ko'rini ochdik. Bolamnikini ham. Hech biri yo'q u yerda. Bu hammasi sening va yana kimningdir ishi. Tuhmat qilmang. Menda ayb yo'q. Shu payt yon tomonimda sharpa sezildi. Miltiqni shiddat bilan burdim. Oshxona eshigida temir tovoq ko'targan peshbandli xotin ko'rindi. Barmoqlarim o'z-o'zidan tepkini bosib yubordi. Biroq miltiq otilmadi. Shosha-pisha yonlama saqlagichni surib, yana tepkiga barmoq qo'ydim. Ayolni nega otayapman tushuna olmasdim. Miyam ezgulik qadar bo'shliqqa aylanib ulgurgandi. Gumburlash hayhotdek hovlini larzaga soldi. Nazarimda o'q ovozi keng havoga chiqib keta olmay, devordan devorga urilib quloqimni qomatga keltirdi. Uydan bir bola, o'spirin va bo'yi yetgan qiz chopib chiqdi. Ayolning oshxonada cho'zilib yotgani ular turgan joydan ko'rinmasdi. Shu sababdan va bir o'rtasi dotlamadi. Dam Mahkamjonga, dam menga hayrat ila alangjalang boqdilar. Kir hammang ichkariga, o'shqirdi doktor ularga. So'ngra oshxona eshigiga yugurib bordi. O'ldirib qo'ymadingizmi, Sharifaxon? Temir qattiq ovoz berdi. Tovoqqa tegdi shekilli. Ish qilib tovoqqa tekkan bo'lsin. Iltimos, miltiqni tushiring. Sizga hammasini gapirib beraman, hammasini. Avval ayt, bularning bari o'yinmi? O'yin, katta o'yin. Lekin odam o'lsa, hech qanaqa o'yin bo'lmay qoladi. Ha, hech qanaqa. Nariroq tur. U anavi joyda. Men vrachman. Xotinimga yordam berishim kerak. O'yindan o'tib chiqarmang, Sharifaxon. O'qni almashtirmoqchiman. U soddaligimdan miyig'ida kulgandek bo'ldi-da, aytganimni bajardi. Sumkani ochib, og'ir, sarg'ish o'qni oldim-da, miltiqdan gilzani chiqarib qayta o'qladim. Demak, vrachsan. Qundoqni qo'ltig'imga qisib, miltiqni mahkam ushladim. Tabib emasligingni bir qarashda sezuvdim. La'nat kardiolog. Bolalarim qani? Men, dedi u cho'zib. Faqat Mavlonning soxta o'limini uyushtirishga yollanganman. Shunaqa de, seni kim yollagan? Mavlonning o'zi. Shu gapga ishonamanmi? Aldasam nonursin, Sharifa. Hozir u qayerda? Aytyapman-ku, men bilmayman. Bu tomoshalar nima kerak edi unga? Qancha odamning qarg'ishi la'natiga qoldi-ku. Mavlon buyurgan ishni bajardim. U yog'ini yelka qisdi Mahkamjon. Mavlonni go'rdan qazib oldingmi? Ha, uni qushiga keltirdim. Shaharga ketdi. Shu topda xotini ingradi. Mahkamjon oshxonaga chopgan edi, to'sqinlik qildim. Nafis, Nafisjon, dedi u. Hech narsa bo'lgani yo'q. Deyarli hech narsa. Hozir bint olib kelaman. Doktor menga qaradi. Cho'chqa o'q bilan otibsiz. Yaxshiyam qo'lida tovoq bor ekan. Dori darmoningni olib chiq. Jerkidim uni. Ortiqcha harakat qilsang yana qon to'kiladi. Telefonni ushlamaysan. Pichoqqa yaqinlashmaysan. Bolalaringga ham tayinla. Mahkamjon biror yumushga rozi bo'layotgan boladek jon dili bilan bosh silkidi. To'xta, dedim o'rnidan turgach. Mavlon shaharga berkinib o'tirmaydi. U qayerda bo'lishi mumkin? Menimcha, Mavlon Rossiyaga qochgan. Hammasiga sabab nima? Qamoq haqida gapirganding-ku. Uni kimdir tuzoqqa tushirgani uchun o'zi va oilasi xavf ostida qoldi. Tuzoq milliard so'mga bog'liqmi? 2 milliard so'mlikmi? Rost xabarim yo'q. Menga boshida titrab qaqshab so'zlab bergandi. Ular hammangizni bir kechada so'yib ketishni rejalashtirgan ekan. Kimlar ular degani? Yomon odamlar, Sharifaxon. Bir uchi chet elliklarga borib taqaladigan xalqaro jinoiy guruhga o'xshash qandaydir kimsalar. Mavlonning aybi juda katta edi. Qilinmagan ayb, katta tuhmat. Men boshqa narsani bilmayman. Nega shu narsa militsiyaga ma'lum emas? Katta ish ekan-ku. Bu voqealar oyning orqa tomonida bo'lgan hodisalar.
Mavlon to'satdan o'lib qolmasa, boshiga inson zotining aqliga sig'maydigan azoblar, eng kamida og'ir yo'qotishlar yog'ilardi. O'lib qutulish kerak edi ulardan. Ha, o'lib qutulish. Shuning uchun bir kuni meni yonimga keldi. Ukol bilan o'likday qotirib tashlaysiz. Ekspertiza yormasligi uchun janozamda ishtirok etib kuzatib turasiz. Qorong'u tushishi bilan g'orimni kavlab hushimga keltirasiz dedi. Bir necha kun organizmini tayyorladim. Yuragi dosh bera olmasa kerak deb o'ylagandim. Shukrki, u narigi dunyo eshigidan qaytdi. Ko'zlarimga yosh to'lgandi. Hovli chirog'i shu'lalandi. Barmog'imni tepkidan oldim. Mavlonning o'lmagani mayli. Bolalarim, bolalarim qayerda? Ularni senlar o'g'irlamadilaringmi? Unda kim? Balki Mavlon boshqa kishiga tayinlagandir. Menga emas, ishoning Sharifa, bintga boray. Mahkamjon uyiga shoshilgancha kirdi. Ichki ishlar xodimlariga qo'ng'iroq qilsa, o'zi ham qamaladi. Biror shumlik o'ylab topsa, peshonasidan darcha ochib qo'yaman deb devorga og'izda suyandim. Boyaqish xotin yana ingradi. Boshimni cho'zib, aft angoriga tikildim, u seskanib tushdim. Bugun men shu ayolni esladim. Uyini axtardim va hayot yana bir tasodifni tuhfa etishidan umidvor bo'ldim. Ha, bu Nafisa edi. Doim yo'limdan chiqadigan o'sha talaba qiz. Nafisa, chaqirdim uni. Sizmisiz? Kimsiz? O'ldirsangiz bir to'la o'ldirib qo'ya qoling. Yig'lamsirab shiftga tikildi u. Yoniga bordim. O'q temir tovog'ini teshib o'tib biqinini yaralagan edi. Men Sharifaman. Dedim miltiqni taraqlatib polga qo'yarkanman. Tanidingizmi? Talabalik davringizdagi dugonangizmi? Toshkentda huquqshunoslikda o'qirdim. Meni kechiring, Nafisa. Sharifa? Ha, Sharifaman. Esladingizmi? Siz PET institutida o'qigansiz. U biqinini avaylab ushlab gavdasini ko'tardi. Yordamlashgan edim, bir amallab oshxona devoriga suyandi. O'tmoqchi emasdim, dedim. Bu kishining xotinbozligi boshimni yeydi. Ko'zlariga mildir-mildir yosh quyildi. Xotinbozligining menga aloqasi yo'q. Nafisa gapimni eshitmadi chog'i. Mavlon va bolalarim haqida hech nima so'ramadi.